O'tgan safargi videomizda birgina atverka yordamida uy sharoitida matopilani legirovka qilishni o'rgatdik. Kommentariyada ko'pchilik moy nasosini ham legirovka qilishni o'rgating deyishganiga, birgina atverka yordamida buni sizlarga legirovka qilib ko'rsatamiz. Ko'rishinglar mumkin, moy sochmayapti. Ko'rishinglar mumkin, moy sochmayapti. Hozir shuni birgina atverka yordamida legirovka qilib moy sochadigan qilib beramiz. Xuddi mana shu ko'rib turgan joylarni endi ozgina o'ng tomonga qarab burimiz legirovkaga. Bo'ldi, o'zi qadaldi, boshqa ketmaydi. Endi buni ishlashni bir ko'ramiz sizlar bilan. Ko'rdinglar, matopilamiz yana avvalgidek moy sepishni boshladi. Kimga mana shunaqa ajoyib layfhak videolar kerak bo'lsa, bizga obuna bo'lib qo'ying. Hamda videoni matopilasi bor, ishlata olmayotgan do'stingizga jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin.